Tashlanadi, chuluq bo'ladi 1 kilo. Bir 5 kilo, mana kichkinalarga 5 kilodan solinadi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. YouTube shaydomatlari hamda mana bunday chiroyli buqalar ishqibozlari. Akalar, bugun sizlarga mana Namangan viloyati, Namangan tumani shu Oqbuloq qishlog'idamiz, akalar. Sizlarga qanday boqish, hammasini batafsil ma'lumotlarni berish uchun akalar Murojaat akamiz xonadonlariga yetib keldik. Bu yerda oddiy variantda mana boqiladi, akalar. Ko'rishlar mumkin, ichkari biroz qorong'uroq, lekin mana mollarga mehr berilgan. Kamida bular masalan 600-700 kilo atrofida. Bularda hozir Murojaat akamiz o'zlaridan qanday boqiladi, nima beriladi, nima ichadi batafsil hammasini so'raymiz. Videomiz yoqsa akalar bittadan like, bittadan kommentariy bosib qo'yinglar. Sizlar uchun mehnatdan charchamaymiz. Sizlardan shu bitta iltimosimiz shu like. Bizga motivatsiya beradi shu likelar. Murojaat aka keling. Assalomu alaykum, Oybayjon, keldingizmi? Rahmat, o'zingiz Sevimsiz. charchamang. Mazangiz Aka, yaxshimi? Assalomu alaykum. Sevimsiz, mazangiz Rahmat, yaxshimi? yaxshi, Yuribsizmi? charchamang. Keldingizmi? Rahmat aka. Tuzukmisiz? Xo'p, obunachilarimizga endi qiziqda bular nima yeb ichadi, boshqa hammasi. Xudo xohlasa qo'ldan kelgancha yetkazdirib, tushuntirib boramiz, xudo xohlasa. Batafsil ma'lumotini berasizda. Bulardan bittada like, xo'sh. Xo'sh. Mana ozgina yetkazsa kuydirishni boshlaydi bular. Bittadan yaqinlariga tashlab qo'yishadi. Xo'p, Murojaat aka endi savolda, shuni o'zi og'riga kelsa, mana savol keladi. Bular aka nimalar yeb ichadi? Bular mana ulardan ko'rsatib boraylikmi? Bir shotidan ketamiz o'shanda, Oybekjon. Bo'ldi, mana yoshlardan boshlaymiz. Bular yoshiga to'g'risi biz ham olamiz-da. Bir xil 9 oylik deydi, 8 oylik deydi. Xuddi ana shunday. Bularda har xili bor. Bular xunojin yoshlari. Bular yaqinda olib kelingan. Bularning holati misol 9 millionga ham olingani bor, 12 millionga olingani ham bor. Bularning ichida 4 oyda yetilib bu og'ildan chiqib ketadigani ham bor, 3 oydagisi ham bor, 2 oyda ham shunday qilib chiqarib yuborishimiz mumkin. Holatiga qarab-da, oyoqdan olib kelganimizga qaraladi-da. Xo'p, aka, bular nimalar yeb ichadi? Asosiy masalan semirtiradigan. Semirtiradigan shu ertalabda shu kunjara, kepak, bir yarim kilo bo'ladi-da, hammasini aralashtirib oladi. Bug'doy yorma, bug'doy yormasidan shundan bir yarim kilo silosni ham o'shanga aralashtirib berib qo'yiladi, bo'ldi ertalabki yeydigani. Murojaat aka hozir şeyda yemi bo'lsa ko'rsatib o'tsak bo'ladimi? Yo'q, yemi tugavdi-da, berib qo'yib kirib ketibman-da. Tushuntirib ham beraveraman. Hozir oz-moz bo'lsa qaraymiz. Qarab ko'raman. Hurmatli kuzatuvchilar, haqiqatdan beradigan masalan chuluq yemlari tugabdi. Oz bo'lsa-da mana beradigan nimamiz silos hozircha. Masalan, yem kechga kelar ekan, uni ham iloji boricha ertaga video qilib yemlargacha ko'rsatib boramiz. Hozir bu silosga kepak, chuluq aralashtirib berilar ekan, shunda bu effekt yaxshi bo'ladi. Silosni bilasizlar, o'sha makkani yorilgani hammasi ichida bo'ladi. Dumbili ham, poyasi ham hammasi ichida. Birinchi g'ich-g'ich vitamin. Mana ko'rishlaring mumkin. Mana makkasi ham bor, poyasi ham bor, bargi ham bor, hammasi ichida. Shunga kepakni sepib berishar ekan. Chuluq masalan 5 kiloga masalan bir kasa aralashtirib berilar ekan. Endi qolgan ma'lumotlarimizni hozir yana akamiz yo'llariga boramiz, davom etkazib ketaveramiz videoni. Obunachilar mana yemlarni ham ko'rsatib o'tdik bir qator. Obunachilar endi hozir keyingi savolimiz hammaga qiziq bo'ladi. Sortlari Murojaat aka bo'ladi. Sortlari Oybekjon manaydan bag'i xunojinlar bo'ldi. Baydan bag'i mavla xunojin. Mavla bilan bir xil. Endi bag'i Hammasidan Eng bor. Mana burchagimiz qorong'uroq, obunachilar xafa bo'lishi yo'q. Manaydan bag'ini ovoz boshlangan. Bular kichkinadan ketgan, kattayib ketavergan. Endi ko'rsatib boraveramiz video davomida. Endi sovdilar ham bor, misol bolali tug'adiganlar hammasi o'rtadan bor. Bular mono qirg'iz. Mana shu, mana mono, hozir kelsangiz ham ko'rsataman. Mono o'yida bitta oqimiz bor. Shu haqiqiy Qirg'izistondan olib o'tirgan, o'sha ishonchli qo'ldan Olib olingan. Qolganlar o'sha hashaki ham bor Sinab ichida, ha. ko'rilyapti ularni bor. Ha, ularni endi qaysi biri yaxshiligini sinab ko'rilyapti. Effektini mana shu icha qoldi, endi aytamiz. Shuni ham video kelsangiz, nasib qilsa chiqaramiz. Bular kichkinasi o'rtadan. Bularni endi yetalaymiz. O bildagi mana shunaqa paytgacha mana akalarga o'xshab qoladi. Hozir Ozgina o'zi et kiribdi, mana bir-biriga mana qitmirlik qilishdi. Bular yaxshi, analar kichkinalar endi bildan ketib mana shular damini oladigan bo'ladi bular ham, nasib qilsa. Endi mana bu qirg'izniki, mana suzishyap turgan mana bu. Mayda bitta yaxshi kattasidan bor. O'zimiz urug'liqqa boqamiz. Murojaat aka, endi keyingi savolda aka. Xo'p, bular necha oyda yetiladi? Bular haligi xunojini so'rdidan olish. Qancha расход qilinadi? Masalan, necha oyda boqiladi? Masalan, qancha расход bo'ladi? Endi mana shu molni olganimizga hozir 4 oy bo'lyapti. 4 oy bo'lyapti. 4 oyda endi kunlik расход da misol 5 kilo, biz uni hisoblamaymiz, hammasiga har xil beriladigan. Misol 5 kilo sulos beraman. Obunachilar, mayda bitta buqachamiz arqonni uzvardi, xafa bo'lishi yo'q. Endi bog'lab, endi mana video davom ettiryapmiz. Xo'p, kelgan joydan davom ettiraveramiz. Murodjon aka. Bir kunda misol mana shu kattalar 7 kilogacha yeydi-da sulosni. Bir kunda 15 kilo sulos beraman misol mana shunga. O'sha 2 kilo, 3 kilo chuloq yeydi. Chuloq aytdim-ku, chuloqni kunjara, kepak, bug'doy yormalardan aralashtirib, buni kattalarga kelsak, kattalarga 3 kilo, 2,5 kilodan beriladi-da mana ularga. Mana shu ikkovlariga, ikkovsi bor, mana ular 5 tami, 6 ta bor, katta отдельно boqayapti. Bular yemni ko'taraveradigan darajaga kelib bo'lgan. Qovonlarga kamroq beriladi. Bularga o'sha ko'taraveradi. Misol 20 mingdan kuniga 20 ming, 25 mingdan расход i bor-da xotirjam. Misol 15 kilo sulos olsa, hozir neydi, 20 10 mingga beraman, 12 ming, 13 mingda. Mana ular Hozir kamroq mana yeydi. Mana shu yerda masalan 10 ta molimiz bo'lsa, mana shu qo'rani o'zida Masalan, kuniga 200 ming расход ingiz bor. Bor, xotirjam bor. 8 ming xotirjam chiqadi. Obunachilar, mana ko'rishlari mumkin. Расход bo'lmasa, to'g'risi foyda bo'lishi Bo'lmaydi, ha. Buni har tomoni bor. Endi расход qilinadi. Endi mana shuni orqasida masalan shunchalik bo'lyapti-da. Masalan, nechta moldan boshlagansiz, Murodjon aka? Ha, mol Sir bo'lmasa endi boshlanish. Mol bitta ena bola orqasidan boshlangan. O'shani men yetalab ketgan molni oxirida ko'rsatib o'taman. O'sha boshlab kelgan molim hali ham turadi. Misol aka uka ishladik, ukam Rossiyadan pul jo'natgan, shuni olib tikilganda faqat o'sha tug'dirib bo'lib bolalarni demoqchi emasman. Misol o'sha molni hali ham boqaman. Xo'p, keyingi savol Murodjon aka. Masalan, uzoqroq boqish foydalimi, zararlimi? Endi Masalan, bitta novvos oldingiz, masalan, qani? Mana shuni oldingiz. 2 yil, 3 yillab boqsangiz, U ziyonta, ziyonmi? Ziyonta. Vaqtida yetilish Ha, kerak, vaqtida yetilsa, sotish endi kerak. Urug'liqqa deyilgan molni endi boqsangiz achinmaysiz. Chunki bola olaman deysiz, boshqa qiladi. Buni bo'yi necha deb o'ylaysiz, obunachilar? Tek. Xo'p, keyingilarimiz. Bu ham oppoq mol ekan, endi mana tagiga kir bo'lib ketibdi obunachilar. Og'il prosto haligida torroq o'sha Joyi ham haqiqiy ekonomik. Haqiqiy dehqon haligisida. Mana oddiy sharoitda mana. Lekin soni ko'p mollarimizda. Soni nechta? Murojaat aka, so'ramabmiz boshida. Soni 47 ta. Akalar, Mana ular уже pash tayyor bo'lib qolgan. Mana shu yangi yilga уже hali qilsa bo'laveradi. Yana bitta eng foydali savol. Ya'ni bilgan biladi, bilmagan mana hozir bilib oladi. Yeb ichimi qo'ysa qanday chora qo'llaniladi? Shu yeb ichmay qo'ysa, baribir birinchi o'rinda baribir doktorga murojaat qilinadi. Baribir keyin u ham bo'lmaydigan bo'lsa, o'sha qantarib qo'ysangiz, baylab, Qantarib, masalan, och qoldirish. Ha, och qoldirishda, keyin sal ochiladi-da baribir. Masalan, ichidagilar hazm bo'lmay yemay qo'yishi mumkin. Har To'g'rimi? xilda, ha. Masalan, bir kun och qolsa, ertasi kuni yeb ketaveradi. Biz pashni misol chaqirmaymizda doktor. Chunki mana shu sohada yurib, mana shu nima bo'lganini misol bilib, sal bo'lsa ham yo'nalishga tushib qolganmizda, bu doktor chaqirib haligi bo'lmaydi baribir. O'zimiz misol qarab haligi qilaveramiz. Bo'lmay qoladigan kuchlirog'i keyin chaqiriladi, iloji yo'q. Lekin anchasi misol tushunaveradi. Eng yaxshi variant qaysi deb o'ylaysiz? Eng yaxshi variant bu ishtahasigami? Hı. Ishtahasiga bir sutkami ishtama bermanglar. Obunachilar bo'ladi, qarang. To'g'risi orqasiga o'tgani sharoitimiz yo'q ekan. O'tsak hammasi pitir-pitir qilib, Ha, og'il tor, tor, Arqonni o haligi bo'ladi. Mana bag'ida ona bolalar bor. Oybekjon. Murojaat aka, keyingi savolimiz. Hozir kasallik avjida-da. Kelyapti. Yana qanday nima qo'llaniladi? И qancha vaqtda? Dezinfeksiya qilib turiladi. Biz ham misol bozorga bitta olib chiqadigan bo'lsak, yana Hozir qaytarib. Masalan, shaloq ko'p. Ha, bitta olib keladigan bo'lsak, ularni ichiga qo'shmaymizda, oyoq qo'llarni, tumshuqlarni yuvib, misol chiroyli qilib, dezinfeksiya qilib, ha. Yuvib, ketin boshqa og'il bor, kiraverishda bor, eyda. Masalan, karantin bo'ladi. Ha, 1-2-3 kun turadi-da, keyin holatiga qarab olib kelamiz. Og'irroq misol yuqtirib kelgan bo'lsa, eshikda davolab, keyin beyga qo'shamiz. Bo'lmasam, eshikdan tuzatib keyin olib kiriladi, chunki hech kim haligi qilgisi kelmaydi-yu. Obunachilar esda qolsa, masalan, uyda 4 ta molingiz bor, bozordan bitta buzakmi, katta xunojimi, endi nimadir mol oldingiz, va hokazo. Uyga qo'shishdan oldin shu masalan, addinni joyingiz bo'lsa, 1-2 kunga saqlab turishingiz mumkin. Tavsiya beramiz. Yaxshi bo'ladi boshqadan himoyat, ha. Masalan, keyingi mollaringizga ham yuqtirib olinmaydi. İlk kelgan masalan bo'ladi, doktor bilan gaplashdim, shaloq bo'lsa, masalan, oyog'iga, og'ziga bezinni sepsa, effekti kuchli bo'lar ekan. И yaxshi bo'ladi. Masalan, ukol qilgandan ko'ra oyog'iga, og'ziga bezin sepgan yaxshi deb o'ylayman. Xo'p, Murojaat aka, keyingi savollarimizdan biri, u ham qiziq, to'g'risi obunachilarga. Bolasi ham bor yonida. Ha, bolali variantlari ham bor. Misol mana shu bolasida bu hozir tug'ib, mana u ham bolali bo'ldi-da. Uni ana shuni aytganman, aytdim obunachilaringizga boshida turibdi, oxirida bir ko'rsataman deb. Mana shu bilan misol boshlangan-da, boshida. Bu yosh katta. Ha, yoshi katta mol. Mana shu bilan misol boshlangan. Bu hammasini bolasi demoqchi emasman-u. Lekin mana shuni orqasidan sekin bo'lib ko'paydi. Yana bolasi bor, uni bolasi yana ko'payib novvos bor. Mana xunojim bo'lsa o'zimizda qolaveradi. Novvos bo'lsa. Orqasidan ham video qilamiz. Oxirida ko'rib bunday video qilib hali qilib ketaverasiz, o'zingiz o'tib. Orqasida ko'rsatish hali nima deydi? Hijolat bo'lyapti, o'tib joyimiz tor. Masalan, kimdir orqasidan o'tib, masalan, bo'ybasini ham ko'ray deydiganlarga. Murojaat aka, keyin bo'ladi. Imенно bular emas. Masalan, bu qoladi. Eng katta masalan necha kilogacha boqdingiz? 900 kilo bo'ldi eng baland tirik vesiga. Shu belgi yilda 2025. Yo'q, endi shu boqdingiz deganingizga aytyapman. O'tgan yili boqdim. Mana shunaqa bo'ldi, bitta sortni ancha yetaladik, lekin ancha vaqt ketdi. Baba hamma narsaga bir qiziqib o'tiladi. Bu yo'nalishga kirilgandan keyin. Mana obunachilar. Hozir sredness bo'lib qolgan 700 kilo, 600 kilo. O'sha 700 kilo bo'lsa, masalan, necha kilo go'sht qilishi mumkin? Qiladi 300 kilo, 370 kilo orasida-da. Masalan, nima yeb ichishiga bog'liq. Ha, xuddi ana shunday. Kunjara yesa, Ha, u kuchliroq 300 bo'ladi. masalan 70 kilo qilishi mumkin. Yo'q. Masalan, ertalab berib boqsangiz, ozroq bo'lsa 350 kilo yoki 340 kilo qilishi mumkin, to'g'rimi? Aha. Oybekjon, endi bir orqalarini ham bir obunachilaringizga ko'rsatib qo'yasizmi? Eshikni ochib beraymi? Mayli, agar iloji bo'lsa. O, bolalari bor-da, uni oladi, bu tashqariga chiqib ketadi. Shuning uchun bu yerda bekitib qo'yaman-da. Mana oddiy mana yog'ochdan yasalgan. Mana obunachilar ko'rishlari mumkin. Ko'rsatib o'tavering. Mana orqasidan qaraganda anchagina katta-da. Oldidan kichkina ko'rinaveradi obunachilar. Murodjon aka, mana sigaringizni yoshlari nechi atrofida? O chekkadagimi? Mana shu obunachilarga ham to'g'risi qiziq Katta, u katta mol. Masalan, O'zim ham anchadan burun boqaman-da uni. 10-12 yillik bormi? Bor, xotirjam bor. Ko'z qarib qolgan, prosta ko'z qiymaydi, yaxshi yiliga bola beradi. Misol novvos boqadigan bo'lsak, novvos bo'lib qolsa, o'sha katta bo'lsa, yana akalarni oldiga o'tib ketadi. Mana xunojin tug'sa, mana shunday, mana shuni bolasi. Mana shu именно mana shuni bolasi. Mana u ham tug'di mana. Yana bo'ldi. Bular qoladi. Ana shu svetni yoqsak bo'ladimi, Murodjon aka? Yonar ekan-a? Ha, az yoqaman. Obunachilar ancha o'zi qorong'i tushib qoldi, kech bo'lib qoldi, suhbatimiz ham cho'zilib ketdi. Endi bu yog'iga o'tishni iloji bor. O'tamiz obunachilar. Ha, bag'dan ham yo'l bor. Mana ko'rishlari mumkin. Hozir aylanib bu yog'iga o'tamiz obunachilar. Mana obunachilar bu yog'iga o'tib oldik eson-omon. Xo'p. O'zi ancha kech bo'lib qoldi. Svetlarimiz ham endi Murodjon aka ketdilar yoqqan, endi bugun yoqinlab yo'qmi bilmayman. Obunachilar eng qiziq joyi mana buni qarang. Har 3 metrda bittadan o'zi demoxod bor ekan. Buni qarang. U havoni chiqishini ko'ryapsizmi? Eng foydali mollarga yoqadigan tarafi mana shu tarafdan ham o'zi anchagina mol semirishga ham yordam beradi. Masalan, toza havo kelib tursa, albatta gazlanmaydi. Bu qirg'iz porodamiz mana shu ikkalasini Murodjon aka. O'zi ajrab turibdi, ko'ryapsiz-ku, endi qaysini effekti kuchliligini endi bir hali qilamiz-da. Bular уже yangi yilga tayyor bo'ladi. Buni obunachilar ko'rishlari mumkin. Tashqari yorug', ichkari qorong'iligi uchun videomiz yaxshi chiqmayapti. Oldindan uzr so'raymiz. Mana tuxum o'rnaydi shekilli Murodjon aka. Ha, o'rnaydi. Bu baribir bor tajicha. Ba'zi xunojinlarimiz, ha? Ha, u kichkinadan ag'a xunojin. Bu yoq ko'rinmas ekan. Yoshlarni orqasidan ko'rsatib qo'yamiz. Bu yemga shu boqishga tayyorlanayotgan eng yoshlarimiz bor. Studentlar deydimi? Ha, shunday. Ash. Bitta jir kirib qoldi-da bularga ham. Mana bu. Et kirsa mana shunaqa qilib kuydiraveradi. Murodjon aka, endi bular kunduzi suv ichadi xolos, ha? Yo, Ha, bitta suv beriladi, shu ertalabki narsani yana kechqurunga beriladi. Bo'ldi, bitta shu bir suv tutib qo'yiladi. Uni tushunib olib, yo'nalishga tushunib olinsa oson. Mablag' bo'lsa qilish kerak. Masalan, o'zidan ortib mana shunchalik, shuncha mollarni mana yetishtiryapsiz. Otangizga rahmat. Mana obunachilar eng yoshlari. Bo'yi necha chiqadi Murodjon aka bular? Voy, biri 10, biri 20. 30lar yo'q. Bular shu kunjara yeyishga, silos yeyishga, keyin nima? Chigitni nima deydi? Chuluq. Chuluq. Chuluq yeyishga o'rgatiladi. Qaysinga keldik endi? Xo'p, obunachilar, yana bitta videoga sensatsiya qilamiz. Xo'p, bularning ichida eng menga yoqqani, masalan, sizlar ham kommentariyada yozishlaring mumkin. 1, 2, 3. Mana shu 3 tani qanchada yetiladi dedingiz, Murodjon aka? Bular har xilda aytdim-ku, boqish olishga bog'liq. Kimdir chola go'sht. Masalan, средний vaqtini. Misol mana shuni aytaylik, ha. Ha. Mana shuni aytaylik. Bu yemlayman desangiz ketaveradi bir yil ham. Lekin misol yangi yil yanvar oxiriga mana shuni so'ysa bo'laveradi. Yanvarda oxirida yangi yilgacha bor. Narigi bu tayyor bo'laveradi. Misol narigi onovlarimiz tayyor bo'laveradi. Xo'p. Mana ular yangi yildan keyin yanvar oyiga mana shu iminni yanvar oyiga o'tsa yaxshiroq bo'ladi. 3 oy atrofida ekanda. 3 oy bo'ladigan bo'lsa. Yana ham shu to'lib boradi-da. Necha bor, mana iminni mana shunga qancha bor. Narigilar yaxshi. Yangi yilda ketaveradi. Misol onovlar ana urushab qoldi. Mana obunachilar. Xo'p, mana shu to'rilasini obunachilar заметка qilib qo'yinglar. 3 oydan keyin kelib mana shu to'rilovni o'zini Murodjon aka yana ruxsat berasiz. Chiroyli qilib video qilamiz. Bo'ldi, bo'ldi. Hozir bularda средний kilosi tortgansiz bir necha atrofida? Bular 600 kilo bilan 470 kiloni atrofida mana shular. Bizlar 10 kilo. Endi 600 kiloda buni oq 600 kilo chiqmasligi ham mumkin, lekin icha icha bo'lib qoldi, bir 20 ga 25 ga bo'lib qoldi. Bir oy bo'lib qoldi. O'sha qo'shib Masalan, aytyapman. 20 kilo. Ha. U yoq bu yog'i. Besini eslab qolamiz obunachilar. Keyingi kelganimizda Murodjon aka tarozi bilan kelamiz. Bo'ldi, nasib qilsa tortib ko'raveramiz. Tarozi Nima bilan degan kelamiz. narsa. Tortib ham ko'ramiz obunachilar. Qani 3 oyda qancha effekt bo'ladi и olgan pullarini o'shanda aytadilar ham. Mana oldim, и mana mana sotaman. Hozir 65 ming, 67 ming bo'lyapti. Tirik vazmga novvoslarimiz sotilishi. O'sha paytda masalan narx-navo oshadi yo tushadi, unga qarab turib balansini bilamiz, qancha foyda qolishini. Mana shu 3 ta yo 4 tani ilojini boricha Ko'ramiz mana shu. yaxshi boqaverasiz Murodjon aka. Effektini ko'ramiz. Xudo xohlasa nasib Ha, qilsa. keyin tilla tog'onma deganingiz a? Ha. Mana shuni ham bitta obunachilarga video qilib ketaylik. Buni hammi? To'g'risi, sensatsiya bo'lyapti videolarimiz. Ha, bunga ham qiziqish kerak-da. Shuncha Yigit kishiga shuncha mana mol 40 boqayapti. hunar oz deydi-yu. Mana hozir fonarimni yoqaman. Yigit kishiga 40 hunar oz deydi-yu. Obunachilar, telefoningiz yoning'izdami? To'g'risi mana tilla tuxumi bor Murodjon. Yotibdilar. Obunachilar mana. Nari kelganingizga bolalarni bunigina video qilib chiqarib qo'yamiz. Mana qayerda turishiga e'tibor beringlar-da. Ha. Obunachilar. Tovug'imiz sovqotmaydi, g'am bo'lmaydi. Chiqsalar mana moldan qolgan qutganni yeb ham tirikchilik qilsa bo'ladi-da mollar. Tovug'imiz. Biz bir dona erkatak tovug'imiz bor ekan. Bularda ahranasda endi. Ha, buni ham Masalan, it kelsa qaqaqlab chaqiradi. Ha. Joningiz sog' bo'lsin Murodjon. Obunachilar nima deymiz? Bundan keyin ham nechta bor Murodjon aka? 47 ta. Beydan tashqari yana molimiz bor ekan. Hozir u yoqqa o'tamiz, u yoqni ham bir nima deydi, maslahat olamiz. Ayda bir azrog'i baribir bir haligi obunachilaringizga motivatsiya bo'lsin. Obunachilar, videoda qiziq pallasiga keldik. Murodjon aka, O, mana bu chuqur nima yakunlangan? Bu axlatini tashlab turamiz, tashlaydi, portichkadan ega tashlanadi. Mana ichkari suv bo'lib ketmasligi uchun mana yerdan o'tib suv ham tushaveradi. Keyin hali sapkovoyda uxlab bolalar qiynalmaydi-da, Samsungda uxlab ketilaveradi. Bo'ldi, tushunarli, tushunarli. Aytdim, bu chuqur yaqinda ko'langanga ham o'xshaydi. Samsung olib ketadi. Misol 10 kunda to'ladim, bir oyda to'lam to'ladi, Samsung uxlab olib ketaveradi. Ha, bu yerdan go'ngini tashlanadi, bu yerdan. Ha, hozir portichkadan tashlaymiz, bu yerda suv bitta shlanka ham qo'yib qo'yilgan-da, bu yerda bitta shlanka bor. Ha, go'ng o'zi o'tib ketaveradi. Ha, suv o'tadi. Go'ngini yerdan portichkadan tashlaymiz. Tushunarli. Obunachilar mana ko'rishlari mumkin. Bu yerda 1, 2, 3, 4, 5, 6 bosh ekan, ha? 7 ta. 7 ta. 7 ta bosh bor. Bular o'sha sal jiriq bo'lgandan keyin aqa o'tiladi. Ey bo'shaydi-yu. Ey bo'shaganda bitta mana Bular sal bo'lib qoldimi? Nimaga endi bu yerda turibdi? Og'ilga sig'maganligidan-da. U yoqqa sig'madi. Ha, ayga sig'maydi. Aydan yetilganini olib chiqaman, baydan manoni masalan olib chiqib qo'yaman. Oldinga kelganimda bu karantin xona edi. Ha. Yo'q, boshqa yoqqa ko'chirib qo'yganman. Kichkinaroq qilib, bu Shu katta an yerda. Aytmoqchi edim. Karantinga shuncha mol oldingizmi yo Yo'q, bular haligi emas. deb shunga savol beruvdim. Mana obunachilar, oddiy sharoitda mana shunchalik darajaga yetibdilar mollar. Ha, Xo'p, sizlardan, obunachilar, bittadan like so'ragan holda video syomkamizni yakunlaymiz. Murodjon akamga havas qilganlar kommentariyaga yozib qo'yaverasizlar. Akalar, bitta like mendan havas qildim aka deb qo'yaverasizlar. Ha, Xudo xohlasa Ko'rib turibsizlar, havas, mana oddiy sharoitda mana shunchalik darajaga yetibdilar. Havas kim Omadlarini qilsa bersin. yetaveradi. Bundan buyog'i ham hozir 47 ta bo'ladigan bo'lsa. Общий molingiz nechta o'zi, Murodjon? 40 47 taga yana 8 ta 7 ta dedikmi, 54 ta bo'ldi-da. 54 ta mana. 54 ta. Bitta ena boladan 54 ta darajaga yetibdilar. Obunachilar, nima deymiz? Sog'lik salomatlik tilagan holda keyingi videolarimizda ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' bo'linglar.